Assalomu alaykum butun dunyodagi barliq Sharqi Turkistonlik qarindoshlar. Uyg'ur Adliya arxiv ombiridan hammanglarga oliy ehtirom va o'tliq salom. Oxir uzilmagan tor hujumlarining turtkisida bugun biz arxiv ombirimizning yangi tizimlash sistemasini e'lon qildik. Bu tizimlash sistemasi albatta burunqidan mazmun va bexatarlik jihatda ko'p yangilandi. Ham osonlashtirildi albatta. Bo'libmi bu qitim e'lon qilingan tizimlash ziyonkashlikka uchirg'uvchilarning barliq ma'lumotini asos jihatdan o'z ichiga olgan bo'lib, hozir mush xildagi tizimlash jadvallarining ichidagi mukammal tuzilgan deyishga bo'ldi. Lagerlarning dunyoga burumlab ko'rsatilishi, lagerdagi oz sondagi Uyg'urlarni yolg'ondan qo'yib berib, oz vaqtda yana qonunsiz qayta akirib, ularni qonuniy tartibsiz, begunoh turmalarga kesishi bu tizimlash jadvalini yana o'zgartishdagi sabablarning biri desakmi bo'ldi. Biz bu tizimlash jadvalini burun bizga tizimlatmagan barliq qarindoshlarning Sharqi Turkistonda Xitoy Kommunist partiyasi tarafidan ziyonkashlikka uchirgan, yig'ilish lagerlari va atalmish siyosiy qayta o'zgartish lagerlarida tutib turilayotgan, majburiy yo'qotib o'tilgan, yo'tkib o'tilgan, siyosiy va diniy batnomlar bilan turmalarga kesilgan va o'lgan o'z urug' tuqqan al-og'ina, tonish bilish, xo'lim qo'shnilarini o'z ichiga olgan barliq kishilarni tizimlatishni tavsiya qilamiz. Unutmang, bu har bir Uyg'urningki vijdoniy majburiyati.